O'zbekiston порядочный мужики, достойный мужик. Mani gapim bor. Inshaalloh, man Kulachga ikkinchi бой im bu. Man o'zi kikboksyor, muaytaistman. Bu вызов im Shavkat Cho'rchayevga bo'ladi. Shavkat Cho'rchayev, qanisan? San хороший парень. Брат, давай. Tailandga. Спортивный интерес, брат. От души. San достойный боец san. Man ham достойный боец. O'zbekiston bu odamlarga qiziq. Mani arqamga O'zbekiston turibdi, prezident turibdi. Media tomonlama ham, любой tomonlama san bilan gaplashamiz, брат. От души. Организация PFL. От души спасибо большое, брат. Hammalarga salom. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling, rahmat sizlarga. Rasmga tushamiz, rasmga.